Assalomu alaykum, assalomu güzelliğini. alaykum. Yasmin Brand kanalına qadrbaland, Allah. qadrli obunachilar. Labam, Bugungi spikiri, kunlaringiz güzellik, xayrli va kaşan, barakali bo'lsin. göz Bugun padokyan hammasi güzelden 2025-yil Bo'lmasa, 17-dekabr kuni güzelliği, ko'pchilikni 400, talab va rom istaklarına arzuyada binoan Lady Beauty 350, House'a geldik. 350. Ya'ni Sanam Stilist salonuna geldik, go'zallik salonuna. Ko'pchilik yangi yil aksiya, hamma aksiya qo'yibdi. Sizlar aksiya qo'ymadingizlarmi deb so'rab turibdilar. Aksiya qo'yganmiz, lekin ko'pchilikni xabari bo'lmay qolgan. Yangilacha xudo xolasa chiroyli aksiyalar qo'yibdilar. Shuni qo'llangancha donishtirib o'tishga harakat etamiz. Videomizni boshlashimiz oldin birdan like'larni bosib, do'stlarga yuborib, kommentariylar yozib qoldirsangiz, xudo xolasa manfaatli video bo'ladi degan umiddamiz. Do'stlarga yuborib qo'yishni ham unutmanglar. Чтобы salon sochimni uzattiraman, yangi yil oldi go'zal bo'laman degan qizlar, chiqanlaringiz, donishlaringiz shu videoni yuborib qo'ysangiz bo'ladi. Aksiyadan foydalanib qolsalar bo'ladi. Adresimizga yaladin bo'lsak, adresimiz Qoraqalpaqiston Respublikasi To'rtko'l tumani, To'rtko'l dehqon bozorining yonida bo'ladi. Ya'ni To'rtko'l dehqon bozorini. Ina bir masjid, To'rtko'lda masjidini ro'parasida bo'ladi. Mustaqildan chiqqan chapda svetofor. Burada qiz turadi. Masjid aslida do'kon kichkina havo. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Chiroyli aksiyalar qo'yibdilar. Xudo xolasa 31-dekabrgacha chiroyli aksiyalar bor. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Farman. Barbun, yaxshimisizlar? Skidga qo'yibsiz, ko'pchilikni xabari bo'lmay qoldi. Ava. Navlara skidga qo'yibmiz. Skidgan hamma narsaga qo'yib ko'pchilikni xabari yo'qmi ekan? Yangi yilgacha. Oqshom prямой efirimizda ko'pchilik yozib turibdi. Ko'pchilikni xabari bo'lmagan, salonni reklamating, aksiyalar yo'qmi deb, o'sha yangi yil oldi hamma go'zallashishasi keladi. O'tirishma, to'y, ayol kishi har bir ayol borki, o'zini qarasha, go'zal bo'lib yurishi haqqi bor. Hava yangi yilgacha hamma narsani skidga qo'yib Soch qirqish, qosh terish, soch bo'yash, depilatsiya xizmati bor bu yerda. Undan tashqari keratin, soch bo'yash, har turli xizmatlaringiz mavjud. Keyin undan tashqari bizada qosh Rastashofkalar bor. Undan tashqari strelka, ko'zga strelkalar, labga forma, pomada effektlar. Hammasini 250 mingdan skidga qo'ydik. Xabari bo'lmaganlarga yana bir aytib o'tamiz, yangilading. Yangidan keyin qimmatlıydı lekin. Shu videoni labini chizdiraman, qoshini chizdiraman yoki ko'zini nima ishladi? Podvodka ishidan degan donishlaringiz bo'lsa, shu videoni yuborib qo'ysangiz bo'ladi. Xudo xolasa manfaatli video bo'ladi deb umiddamiz. Keyin qaranglar, undan tashqari bizlara dirnak shidonkiz ham kerak. Keyin o'zini shunday instrumentlari, hamma narsasi bor. Ayol qizlar bo'lsa, salon ishlayman degan ayol qizlar bo'lsa, arendasi arzonroq bo'lsin desangiz, o'shalarga kelib ishlashlaringizni tavsiya etamiz. Taklif etib qolamiz. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Shunday ish qarab yurgan yo bo'lmasa, salon ochaman degan donishlaringiz bo'lsa, yuborib qo'ysangiz bo'ladi. Tayyor qilib, tayyor dalar bor bu yerda. To'g'rimi? Shogirddan olamiz. Undan tashqari shogird olmayman ekan deb so'rayaptilar tunigida. Shogird olasiz. Shogirddan olamiz. Mana shu aytib o'tgan hamma narsani keratinlar, monoplastikalar, butsap 6 oy, 8 oy turadigan effekt, butsaplar. Shularni ham o'rgatamiz ichida. O'qubi bo'lsa, qosh chizish, lab chizishlarni ham olib ketadi. Depilatsiya xizmatimiz ham bor. Hammasini o'rganadi bemalol so'ragancha. Qirqishni turlari, makiyajlar, soch prichoskalar, hamma narsani shu $200 edi. Siz obunachilaringizga dollar emas, 2 millionga qo'yib beramiz. 2 million so'm. Zo'r narx bu. Agar dollarda hisoblasangizlar 2,5 million bo'ladi, so'mda hisoblasangizlar oranda 500 ming so'm qaytib turibdi. Yana birdan like'larni bosib, do'stlarga yuborib, shogird tushaman, salonchilikni o'rganaman deb yurgan donishlaringizga yuborib qo'ysangiz bo'ladi, xudo xolasa. Bu aksiyamiz faqat Sanam Stilist Instagram profiliga obuna bo'lib kelgan mijozlarimiz uchun amal etadi. Sanam Stilist profilini pastda atmetga yozib qoldiraman. Kommentariyada yozib o'taman. Necha yozilishini Sanam Stilist Instagram profiliga obuna bo'lib kelsangizlar, xudo xolasa aksiyadan foydalanib bilasizlar. Agar Instagramim yo'q desangizlar, shu videoni dum chiroylatib, dum ko'p kommentariyalar yozinglar, xudo xolasa. Undan ham tashqari yana ham yangilik aytamiz, xudo xolasa. Chiroyli narxda faqat yangilacha bo'ladi bu aksiyamiz. Faqat yangilacha bo'ladi bu aksiyamiz. Bemalol kelib, aksiyamizni o'rganib qolsangiz bo'ladi. Bu yerda shunda kiprik akadonkiz kerak bizlara, undan tashqari dirnak chizonkiz kerak va yana ham ishlashadigan ishchi qizmi yo bo'lmasa shunday instrumentlari bor qiz bo'lsa ham bo'ladi. Shogird ham olamiz, xudo xolasa. Bemalol kelsangiz bo'ladi. Yangilacha aksiyalarimiz mavjud. Bugun shu skidkalarni qo'yganimizdan ko'p odamlar bilibdi, foydalandilar, sizni aytib keldi. Arzon aytib berdik yanada.
eshitmay qolgan danışlarınız bo'lsa, shunday salona baraman, aksiya yo'qmagan degan danışlar bo'lsa, yuborib qo'ysangizlar bo'ladi. Asa hammaga xayr, ketgan vaqtlaringiz rozi bo'lsin, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. E'tibor uchun rahmat hammaga. Shunday chiroyli videolarda ko'rishguncha xayrlab qolamiz. Keyin undan tashqari bir de fiberlik narsalarni ham sotadilar. Bemalol yasangizlar bo'ladi, arzon narxlarda. Kelaverasizlar, xudo xolasa.